berdim shekilli farg'onadagi bir <laughs> mascjitda kecha aytibman shekilli soqolni qo'ygan mandan soqoli katta lata do'ppi kiyib olgan o'z ko'zim bilan ko'rdim farg'ona tomonda bitta shim kiygan xullas u kiyimli qiz нормальный qiz emas turishida bashara tortyapti boshqa yoqqa qo'lni ushlashib ketyapti o'sha do'pping nimasi soqoling nimasi soqolingga muvofiq yuralyapsanmi do'ppingga muvofiq yura olyapsanmi islomingga mos musulmon bo'la olyapsanmi ha desa xudoni uyida ko'rib xudoni uyini ko'rib kelganmiz mashennik ha desa xudoni uyini ko'rib kelganmiz narkosh ha desa xudoni uyini ko'rib kelganmiz jalabvoz nimasi bu nima bo'lpdi san xudoni uyini ko'rib kelgan bo'lsang narkosh firibgar bizga nima qizig'i bor uni namoz o'qiymiz nima bo'libdi namoz o'qisang namoz o'qib aldaydigan mashinniklar firibgarlar yolg'onchi kazzoblar zinokorlar qumorvozlar narkoshtlar olloh deb turib chiqib nasha cheksing sani olloh deganing nimasiyu og'zingga o'sha haromni olganing nimasi gapir shunaqani agar ichimizda bo'lsa bo'lmasa mana pryamoyda ko'ryapti gapirsin shular biz nima bo'lyapmiz biz yo yog'emas yo go'sht emas deydi иmеnnо munofiqni sifati shu bo'ladi uni ham qilaveradi buni ham qilaveradi ikkita qayiqda ketaveradi musulmon bir xil bo'ladi o'ttiz pora qur'onni talabi bitta yuz minglab hadisni talabi bittau musulmonlar qadrdonlar do'stlar akalar ukalar o'ttiz pora qur'on va yuz minglab hadisni talabi bitta bir dona o'y inson o'y banda o'y ummat yaxshi odam bo'l tamom islomni talabi shu islomni talabi shu yaxshi odam bo'l shu xolos o'ttiz bora qur'on payg'ambarimiz alayhissalom aytganlaridek adinu Ad al nasihatu dedilar din bu nasihatdir dedilar din nima qur'on va hadis qur'on va hadis nasihat o'sha şey. o'ttiz bora qur'onni nasihati bizni yaxshi bo'lishimizga chaqirdi yuz minglab hadisni nasihati bizni yaxshi bo'lishga chaqirdi o'zingni o'ldirma birovni o'ldirma yaxshi bo'lishni o'zini o'ldiradi yomon odam birovni o'ldiradi yomon odam tarozidan urma nima degani nasihatmi yaxshi odam aldab savdo qilmaydi yomon odam haromxo'r odam haromdan qo'rqmaydigan odam aldab sotadi yolg'on gapirib sotadi tarozidan uradi metrdan uradi bularni tojiylarda forslarda haromxo'rlar deydi bularni haromdan yeb tirikchilik qilgan odam jannatga kiraolmaydi san qayerdan bilasan desangiz payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar namoz jannatni kalitidir u jannatni tishlari halol luqma deganlar bugun siz, de siz neksiyangizni kalitini mani neksiyamga tiqsangiz kiraveradi lekin ochmaydi tishi tushmaydi namoz o'qigan ro'za tutgan hajga borgan zikrlarni yorib yborgan lekin luqmasi harom unga jannat eshigi ochilmaydi unga bugun siz aytgan narsa bir odamga aytuvdingiz manga mau narsani jo'natib jo'natibyuoring u paqirmidi kuraymidi ko'ynakmidi moshinamidi nima bo'lsa ham o'sha narsani olib keldi biz aytgandek emas u biz oq moshina aytuvdik qora keldi biz cho'ntagi yo'q ko'ynak aytuvdik cho'ntagi bor keldi biz gijda zo'r kunjutli non aytuvdik bo'rka ko'tarib keldi qabul qilmaymizmi nimaga biz aytgandek bo'lmaganligi uchun qabul qilmaymiz endi e akalar biz mana robbimiz olloh a deyapmiz alhamdulillah payg'ambarimiz muhammad alayhissalom a endi ikkinchi muammo bor tangani u tomoni u muammo nima bilasizmi eng qo'rqinchli muammo eng xavf xatarli muammo siz bilan mani jannati yo do'zaxi bo'lishimizni hal qiladigan muammo ey akalar u muammo shuki bugun biz robbim olloh deyapmiz qiyomatda shu robbimiz bizni bandamdirmikin shu muammomi biz payg'ambarim muhammad alayhissalom deyapmiz mavludlarda tikka turib olib yig'layapmiz kerak bo'lsa sizni ko'rmay sevdik ey rasululloh deb turib yozyapmiz moshinalarimizga qiyomat kunida rasululloh alayhissalom bizni ummatim dirmikinlar degan xavf bor qo'rqinch bor qachon olloh bandam deydi qachon rasululloh ummatim deydilar bilasizmi siz aytgan narsa aytganingizdek kelsa o'sha şey nonni g'ijda nonni olib keln nechchi pul besh ming mana o'ntaga ellik ming deb berasiz xudo saqlasin qadrdonlar agar allohimizni huzuriga olloh aytgandek banda bo'lib bormasak olloh bizni bandam deb qabul qilmaydi ko'zni ochaylik agar biz qiyomat kunida rasululloh alayhissalomni ro'paralariga kelganimizda eng katta shafoat izni payg'ambarimiz alayhissalomga beriladi rasululloh rasulullohdaqangi hech kim shafoat qilolmaydi shu kunda agar xudo saqlasin rasululloh alayhissalom yo sizni yo mani agar ummatim demasalar holimiz nima bo'ladi bugun qaysidir <laughs> muammoni pul bilan tanish bilan obro' bilan kuch bilan qo'rqitish <laughs> bilan qochib ketish bilan kimdirlar <laughs> bitirayotgandir lekin u qiyomatdagi muammoni birov ollohni qo'rqitolmaydi birov ollohga